Ishlashlarni ham juda ham yengil. Yo'q, nima, bitta barmoq bilan ochsangiz bo'ladi. Xohlagan paytda buni oyna bilan birga ochiladi. Yoki bemalol xohlagan joyiga qarab qo'yib qo'yasiz. Qo'yayotganingizda tashqaridan ichkari umuman ko'rinmaydi. Yoqib blackout. Qorong'iligi ham zo'r ishlatiladi. Issiqligi, ya'ni quyosh tushganda ham quyoshni nuri 100% почти to'sadi bunda. Issiqligi ham ancha miqdorda qaytarib beradi. Qaysi ham bo'lsa ham yozda ham juda ham yaxshi sovutadi. Tushunasiz? Buni qo'yayotgan bo'lsangiz, tepadan tushsangiz bo'ladi. Alohida alohida bo'ladi. Tepasi ham alohida bo'ladi. Xohlagan joyiga qo'yib qo'ysangiz bo'ladi. Xonani, ya'ni свет ini контроль qila olmaysiz bemalol. Bemalol ko'tarasiz. Oynadan ochgan bo'lsangiz, tushirasiz. Juda yaxshi.